Tobeinlar hayotidan qissalar. 9-chi qism. Zubayt ibn Xoris Yomiy. Mana hozir senlarga qanday o'q otishni ko'rsataman. Ha. otish bunaqa bo'lmaydi. Mana haqiqiy otish, mana bunaqa bo'ladi. Ana. Hoy bolalar, qani menga aytingchi, kim o'sha qutiga qaramasdan tekkiz oladi? Ha. Hay bolalar, buncha shovqin qilasanlar. Oldinam aytgandim-ku, uyimni oldida o'ynamanglar deb. Quloqingga gap kiradi, mo'zi. Senlar bilan boshqacha gaplashaman shekilli, ha? Buncha shoh bo'lmasa bu shumtakalar. Hobba baraka topkurlar ey. Hozir adablaringni berib qo'yaymi senlarni? Keling, keling o'g'lim. Keling, ichkariga kiring. Assalomu alaykum. Bozorga ketayotdim. Hech narsa kerakmasmi? Shuni so'ray deb kirgandim. Alloh rozi bo'lsin bolajonim. Rahmat. Bozorga o'zim chiqa qolaman. Yo'g'e, unaqa qilmang. Nima kerakligini ayting, olib kelaman. Kechagi yomg'irdan keyin ko'chalar rosa loy bo'lgan. Biz xizmatdamiz. Duo qilsangiz shuni o'zi yetarli. Yo'q, o'g'lim, seni shunda ham duo qilaman bolajonim. Mayli, unda ozgina arpa un bilan bir shisha zaytun moyi olib keber. Xo'p, bo'ladi, bobojon. Hey, to'xta, to'xta. Hozir pul olib chiqib beraman. Kelganimda berasiz, bobo. Kelganimda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuhu. Menga qara. Hey, bola. Oting nima edi? Qariganda odamni eskirdi chiqib bo'lib qolar ekan. Ismim Zubayt, bobo. Zubayt ibn Xoris. Umringdan baraka top, Zubayt. Buyuk tobein Zubayt ibn Xoris rahmatullohi alayh ana shunday savob ishlarga xaris inson edilar. Qish kunlarida qariyalardan, yosh ulug'lardan xabar olib, ularga bozordan nima kerak bo'lsa, keltirib berar edilar. Moysafidlarni sovuq kunda bozorga borishdan, yomg'irdan keyin loy ko'chalarda yurishdan xalos qilar edilar. Yosh u qari bu xizmatlardan juda mamnun bo'lib, haqlariga ko'p duo qilishar edi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Zubayt? Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuhu. Alhamdulillah, yaxshiman. Rahmat. Voy bo. Ja, bozor katta-ku, ha? To'y qilyapsizmi deyman, Zubayt? To'y desa ham bo'ladi. Allohdan savob umidida olib kelyapman. Savob umidida deysizmi? Shuncha narsa o'zingizga emasmi, Zubayt? Obbo,
Aytsam riyo bo'lib qoladimi? Savobi kamayib qoladimi deb qo'rqyapman-da, birodar. Amaki, mana Zubayd ibn Xoras. Zubayd, sizni mana bu amaki qidirib yurgan ekanlar. Assalomu alaykum. Sizga bir iltimosim bor, Zubayd. Iltimos yo'q demang. Shu desangiz nima desam ekan, a? Amaki, sal narroqqa boraylik. Yo'lda aytasiz o'sha aytolmagan gapingizni. Xo'pmi? Kechirasizlar, do'stlarim. Amaki, iltimoslarni birovning oldida aytishga sal uyalibroq turibdilar shekilli. Noqulay bo'lmasin. Ha, bo'ldi, bo'ldi. To'g'ri aytasiz, Zubayd. Bexijonat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Qanday ajoyib inson-a? Zubaydni aytyapsizmi? Ha. Odamgarchiligini qarang. Nuqul yolg'iz turadigan qariyalarning uyiga borib, holidan xabar oladi. Ko'chada qiynalib yurmasin deb bozordan nima kerak bo'lsa olib kelib beradi. Qayerdan bildingiz? Zubayd hech kimga aytmaydi-ku bunaqa savob ish qilganini. Meni bobomga ham bozor o'char olib kelib berardi-da. Odamni rosa xijolat qildi-da bu Zubayd. Hech kimni xayoliga kelmagan ishlarni qiladi-ya. Ha, gap bu yoqda ekan-da. Qalbi yumshoq, savobga o'ch odam ekansiz Zubayd. Alloh rozi bo'lsin Ibn Xoris. Alloh ajringizni bersin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Bugun rosa yomg'ir yog'adi shekilli. Yomg'irga qolib ketmasdan tezroq borish kerak. Zubayd qariyalardan kunduzi xabar olganiga ko'ngli xotirjam bo'lmay, yomg'ir yog'ib yotgan bo'lishiga qaramay, kechasi ham ulardan xabar olishga oshiqadi. Kim u? Men Zubaydman, amaki. Ha, ke o'g'lim. Kela qol. Hech narsa kerak emasmi, amaki? O'tin, ko'mir, gugurtlaringiz hammasi bormi? Sovuqdan qiynalmayapsizmi? Shuni so'ray degandim. Rahmat, baraka top bolam. U kuni olib kelib bergan o'tining hali tugamadi, o'g'lim. Sandalga o't yoqib beraymi? Yo'q, yo'q, ovora bo'lmang, rahmat. O'zim yoqib berdim. Bobomga endi o'zim qarayapman. Bu sunnatni sizdan o'rgandim. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Baraka toping. Bobongizni xizmatini qilib, duosini oling. Baraka top, Zubayd o'g'lim. Buni qara, xotiram yaxshi bo'lib qoldi. Endi ismingni esdan chiqarmayman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh va barakotuh. Buyuk tobiin Zubayd ibn Xoris rahimahulloh Kufa ahli qariyalariga mehribon edi. Ularni yumushlarini bajarib, savob olishga haris edi. Riyo bo'lib qolishdan qo'rqib, qilgan ishlarini hammadan yashirar, har bir amalni faqat Alloh roziligi uchun qilardi. Ko'pchilik bu kabi solih amallarni u zotdan o'rgangan edi. Ya, kelinglar, nima kerak? Buva, hech narsa kerak emasmi?
bozordan nima olib kelib beraylik? Baraka top Zubayd, haqiqiy namuna mana bunday bo'pti. To'qqizinchi qism tugadi. Film islom.uz sayti buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Loyiha rahbari İsmoil Muhammad Sodiq. Ijodiy guruh rahbari Qasanxon Yahyo Abdulmajid. Tarjimon Ahror Yahyoyev. Ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov. Badiiy muharrir Ozod Munavvar. Filmda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolari tarjimasi kitoblaridan foydalanildi. Dublyajda aktyorlardan Mahmud İsmailov, Iroda Ahmedova, Ahror Alijonov, Bobur Do'stmatov, Oybek Tohirov, Nuriddin Do'stbekov, Jasur Sharofiddinov, Ixtiyor Otajonov, Jamoliddin Abdujabborov, Mahliyo Xalilova, Zulfiya Begmatova hamda Behzod Muhammadkarimov ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazar. Ovoz rejissyorlari Bobur Omonov, Oltinbek Ubaydov. Rejissyor assistenti Muhammad Sodiq Akrom. Video muhandis Bekjon Mahmud.